Ma'lumki, 26-30 avgust kunlari UNESCO shafiligida Samarqand shahrida Sharq taronalari 13-chi xalqaro musiqa festivali bo'lib o'tadi. An'anaga muvofiq, bu gal ham yurtimizga ko'plab nufuzli xorijiy mehmonlar qatori dunyo axborot makonida o'z o'rniga ega chet el ommaviy axborot vositalari vakillari ham tashrif buyurmoqda. Ulardan biri Qatar davlati yetakchi bosma nashri Ash-Sharq gazetasi bosh muharriri Jobir Salim Al-Harmiy bugun O'zbekiston Milliy axborot agentligiga tashrif buyurdi. Muloqot avvalida O'zbekiston Ko'rfaz arab mamlakatlari, jumladan Qatar bilan o'zaro strategik sheriklik munosabatini yanada mustahkamlash yo'lidagi sa'y-harakatni izchil davom ettirayotgani ta'kidlandi. Mehmonga yurtimiz media makonida yuz berayotgan ijobiy o'zgarishlar xususida batafsil ma'lumot berildi. O'zbek va arab xalqlari o'rtasidagi mushtarak munosabat, ayniqsa turizm, korrupsiyaga qarshi kurash, iqtisodiyot kabi muhim sohalarda jadal rivojlanayotgani, ayni jarayonda har ikki mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlar xususida muntazam axborot almashish muhimligi qayd etildi. Jobir Salim Al-Harmiy Ash-Sharq UZA bilan muntazam aloqani yo'lga qo'yishdan manfaatdor ekanini ta'kidlab, o'zaro aloqalarni zamon talabi darajasida takomillashtirishni nazarda tutuvchi memorandum loyihasini ishlab chiqish va imzolash, kelishuv doirasida axborot almashish ko'lamini kengaytirish, xodimlar tajriba malakasini tizimli oshirib borishga tayyorligini bildirdi. أنا اليوم سعيد جدا بالتواجد في بلدي هنا في O'zbekistonga ilk bor tashrifimdan birinchi kundayoq iliq taassurotlar uyg'ondi. Ayni paytda Qatar va O'zbekiston munosabatlari jadal rivojlanmoqda. Ayniqsa har ikki mamlakat rahbarlarining o'zaro tashriflari natijasida aloqalarimiz yanada mustahkamlanyapti. Bizni umumiy madaniyat, din, tarix va adabiyot birlashtirib turadi. Yurtingizning buyuk siymolari bo'lmish Imom al-Buxoriy, Imom al-Termiziy, Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino, Alisher Navoiy kabi allomalarni qatarliklar yaxshi bilishadi. Mamlakatlarimizdagi muhim voqealarga oid axborot almashishda manba xolis va ishonchli bo'lishi juda muhim. Shu ma'noda O'zbekiston Milliy axborot agentligi bilan sheriklik yo'lga qo'yilayotgani ayni muddao. Fursatdan foydalanib, O'zbekiston xalqini yaqinlashib kelayotgan mustaqillikning 33 yillik bayrami bilan samimiy tabriklayman. Har bir o'zbek xonadoniga qut baraka, farovonlik, yurtingizga yanada obodlik tilayman.